Ummati Muhammadiyani hozirgi kunda mana shu O'rta Osiyo xalqlarini kim va nima holatga kelganligini, qanday holatga kelganini bilmoqchi bo'lsalar, YouTube'ga kiringlar. Ikkita masxaravozni qo'yib qo'ygan videosi millionlagan просмотр yig'yapti. Bir oyga yetmasdan haqni bayon qiladigan ustozlar, Allohni tanitadigan, payg'ambarga muhabbatni uyg'otadigan, ma'ruzalar qilgan ustozlarning ma'ruzalari 50 ming ham просмотр yig'a olmayapti. Falon jamoatning konserti bor, bir haftada 7 million просмотр. Ummatda ahvoli qanaqa ekanligini bilmoqchimisizlar? Ummatda ahvoli shunaqa. Bu nima degani? Biz qayoqqa qarab ketayotganimizni ko'rsatyapti degani. O'tirib olib, Allohumma a'izzal islom val muslimin, Parvardigor, islom va musulmonlarni aziz qilgin. Duo qilyapmiz, ahvolimizni qaranglar. Hozir sizni qanaqa odam ekanligingizni bilib olishning bir oson yo'li bor. Telefonda olasiz, TikTokmidi, Shortsmidi, YouTube ochasiz, история просмотр ingizni ochamiz, kimligingiz tayinda. Nimalarga qiziqib, nimalar ko'rayotganligingizni telefoningiz aytib turibdi. Shunga qarab turib, hayotingizga baho beravering. Alloh bilan bo'layotgan munosabatingiz, dinga bo'lgan, taqvoga bo'lgan intilishingiz, shunga qarab baho beravering.